Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qimorga tikilgan millionlar. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 2020-yilning yo'l oyi. Kun bo'yi yozning jazirama issig'idan bezgan insonlar o'z uyida hordiq chiqarmoqda. Biroq soat millari vaqt yarim tunga yaqinlashib qolganini ko'rsatayotgan bo'lishiga qaramasdan, uch o'rtoq: Muzaffar Olimov, Murod Hayitov hamda Odil Mavlonov ism-shariflar shartli ravishda o'zgartirilgan. Ularning hali uylariga ketish niyati yo'q. Ularning fikru yodi qanday qilib tezroq va ko'proq pul topish bilan band. To'g'rida, ayni yaxshi yeb, ichib, chiroyli kiyimlarni kiyib, tengdoshlarining havasini keltirib yuradigan yoshdagi yigitlarning katta-katta pul topib, boyib ketishdan boshqa yana nima tashvishi bo'lishi mumkin? Buning ustiga ana shu jaraq-jaraq pullarni ortiqcha qiyinchiliksiz, ya'ni qo'lni sovuq suvga urmasdan topish imkoniyati yuzaga kelib qolsa, uyga borishning nima keragi bor? Senga mazada o'rtoq, dedi Murod yonginasida o'tirgan do'sti Muzaffarga qarab. Har kuni qo'lingdan million-million pul o'tadi. Men esa mana, yoshim 23 dan oshyapti hamki, lekin hali hamon yonimda tuzukroq pul olib yurmaganman. Ey, hadeb Muzaffarga qarab, bunaqa gaplarni aytaverma. Unga ham oson emas. Paynetda operator bo'lib ishlagani va qo'lidan shuncha pul o'tgani bilan o'ziga tegadigani arzimas maosh, dedi o'rtoqlardan farqli ravishda tuppa-tuzuk hunar egasi bo'lmish duradgor Odil Murodning kayfiyatini biroz bo'lsa-da ko'tarish niyatida. Nima qilsak, biz ham boshqalarga o'xshab ko'p pul toparkimiz o'rtoq. Bu ishsiz yuraverish rosa jonga tegib ketdi-ku. Go'yoki Odilning so'zlarini eshitmagandek so'zladi Murod. O'zi ham oxirgi paytlarda itdan bir suyak qarz bo'lib qolyapman. Bu ahvolda yaqinda ko'chaga ham chiqa olmay qolmasam edi. Didiyo qilavermasdan pul topish uchun harakat qilish kerak. Axir bizning cho'ntagimizda sariq chaqa ham yo'qligi bilan kimning ishi bor hozir? Hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib yotgan bo'lsa, dedi Muzaffar do'stlariga sinovchan qarab qo'yarkan. Nima? Senda bu borada birorta aniqroq taklif bormi? Bor bo'lsa, ichakdek cho'zmasdan tezroq ayta qol, dedi Muzaffarning ko'zlariga tikildi Murod. Bu gapdan keyin Muzaffar Olimov go'yoki sirli bir narsani aytadigandek do'stlarini o'ziga yanada yaqinroq chorladi. Muzaffarning bu qilig'idan ajablangan Murod Hayitov bilan Odil Mavlonov bir-biriga nima demoqchi degandek imo qilib qosh qoqib qo'yishdi-da uning og'ziga tikilishdi. Taklifku borlikka bora, deya tag'in arqonni uzun tashladi operator yigit o'rtoqlarga zimdan nazar sola turib. Faqat sizlar bunga rozi bo'lasizlarmi yoki yo'qmi? Ana shunisi qiziq. Sen avval taklifingni aytchi. Axir hech kim suvni ko'rmasdan turib itik yechmaydi-ku, deya darrov qizishdi tabiatan fe'li sal tezroq Murod. Xullas gap bunday. Agar bilsanglar, hozir odamlar ishlamasdan uyda o'tirib ham pul topib yotibdi, dedi Muzaffar gapni uzoqdan boshlab. Men internet orqali pul tikiladigan o'yinlarni nazarda tutyapman. Uning bu gapidan so'ng Murod Hayitov hamda Odil Mavlonovning yuzi birdan yorishib ketdi. Gaping rost. Yunusobodga ko'chib ketgan Baxtiyor o'rtog'im bor-ku. O'sha yaqinda sen aytgan o'yindagi o'yinga pul tikib 500 AQSh dollari yutib olibdi. Og'zining suvi qochgancha xuddi o'zi shuncha pulni yutgandek maqtandi Murod. Biz ham shunday o'yinga pul tikamiz. Nima dedinglar, deya tag'in ikki do'stining ko'zlariga tikildi Muzaffar. Gap yo'q, men roziman. Darrov qo'lini ko'tardi Murod va Odilga qaradi. Senchi?
Nima? Men bunday taklifga yo'q dermadim deya qult etqazib yutinib qo'ydi u. Faqat menda o'yinga tikish uchun pul yo'qda. Pul menda ham yo'q deya birdan shashdi qaytdi Murodning. Senlar bu yoqdan tashvishlanmalaring. Pul topish mening muammo. Qancha desanglar ham topib beraman deya katta ketdi Muzaffar. Uning bu gapiga javoban do'stlari bir varakayga yo'q deb yuborishdi. Nima? Sizlar meni faqat pista chaqib o'tiradi deb o'ylaysizlar shekilli deya kuldi. O'z navbatida Muzaffar ham. Bilsanglar hozirning o'zida 10-15 million so'm pul topishim mumkin. Unda nega boyadan beri gapni buncha cho'zib o'tiribsan? Yoki bizlarni shunchaki sinab ko'rish uchun aytyapsanmi bu gaplarni? Dedi Murod. Uning birdan qovoq uyub olganidan biroz xafa bo'lganini sezish qiyin emasdi. Lekin o'rtoq, olmoqning bermog'i ham bor. Shuning uchun chaynaldi Muzaffar. Sen o'zi pulni qayerdan olmoqchisan? Biror mo'ljallab qo'ygan joying bormi? Toqati toq bo'ldi Odilning ham. Qiziqsanlara, qayerdan olardim? Xo'jayinning pulidan olamanda. Bizning depozit hisob raqamimizda anchagina pul turibdi. O'shandan keragicha ishlatish mumkin. Faqat keyin bu pullarni joyiga qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Sen-chi o'rtoq, bu yog'idan o'ylanma. Avvalo yutamiz deb niyat qilaylik. Mabodo yutqazib qo'ygan taqdirimizda ham qarab turmaymiz. Sen mart bo'lib pul topib berasan-u, biz itga o'xshab dumimizni qisib turarmidik, dedi Murod Muzaffarga qarab. To'g'ri. Agar yutsak ham pulni o'rtada teng bo'lamiz. Yutqazsak ham xarajatni teng ko'taramiz, deya uning so'zlarini ma'qulladi Odil. Xullas yutsalar yutilgan pullarni teng uchga bo'lishini, agar yutqazsalar ishlatilgan pullarni ham uchchalasi teng to'lashga kelishib olgan. Uchchala do'stning miyasiga internet orqali o'yinga pul tikib yetish mumkin degan fikr o'rnashib qolib, ular omadlarini sinab ko'rishga ahd qilishdi. Shundan so'ng uch og'ayni Muzaffar operator bo'lib ishlaydigan Paynet shoxobchasiga borishdi. Keyin esa Muzaffar Olimov noqonuniy tarzda kompyuter tizimi orqali tashkilot depozit hisob raqamiga login parol orqali kirib, hisob raqamda mavjud bo'lgan pul mablag'laridan 2 million so'mini sheriklarining biri nomiga rasmiylashtirilgan plastik kartochkasiga o'tkazdi. Keyin esa internet saytiga o'zining profili orqali kirib, do'stining plastik kartasidagi pullarni o'yinga tikib yubordi. Ammo ming afsuski bu urinishdan naf chiqmadi. Qaytaga 2 million so'mning havoga uchgani qoldi. Biroq uch o'rtoqni yutqazilgan bu pullar aslo tashvishga solgani yo'q. Chunki depozit hisob raqamida hali pul ko'p. Qolaversa boy berilgan pullarni ham joyiga qo'yish kerak edi. Shu bois Muzaffar login parol orqali yana Paynet shoxobchasining depozit hisob raqamidan do'stining plastik kartasiga pul o'tkazishga majbur bo'ldi va turgan gapki bu pullar ham internet o'yinga tikildi. Ammo faqat yutishni niyat qilgan bilan omad kelmasa, dovni yutishning o'zi bo'lmasa ekan, yigitlar ikkinchi marta ham yutqazib qo'yishdi. Hech bo'lmasa, shundan so'ng internet orqali qimor o'ynashni bas qilishgandir. Deysizmi? Afsuski yo'q. Qaytaga bu shovvozlar o'yinga tikiladigan pul miqdorini ancha, ya'ni 2 million 750 ming so'mgacha oshirib, yana 2 marta baxtlarini sinab ko'rishdi. Qisqasi, uchchala do'st to depozit hisob raqamda pul tugagunga qadar o'yinga pul tikishdan to'xtashmadi. Axir yutishmasa qanday qilib ishlatib yuborilgan pullarni joyiga qo'yishadi? Oxir oqibat internet o'yinga tikib yutqazib qo'yilgan pullar oz emas, ko'p emas, naqd 14 million 592 700 so'mni tashkil etdi. Oradan bir kun o'tganidan so'ng Paynet shoxobchasi rahbari operator yigitdan depozitdagi pullarni so'rab qoldi. Shundan so'ng Muzaffar unga yuz bergan voqeani aytib berishga majbur bo'ldi.
va biroz muddat berilsa barcha pullarni qaytarib berishini va'da qildi. Biroq aytilgan muddatda salkam 15 million so'mni qaytarishning imkoni bo'lmadi. Shundan keyin jabrlanuvchi ichki ishlar bo'limiga murojaat qilishdan boshqa chorasi yo'qligini tushundi. Mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Yakkasaroy tuman sudi tomonidan ko'rib chiqilib, sud Muzaffar Olimov, Murod Hayitov hamda Odil Mavlonovni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi B bandi bilan aybdor deb topdi va ularga nisbatan tegishlicha jazo tayinlandi. Tamam. Xulosa o'zingizdan. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.